Vay, assalamu aleyküm. Ha, aile neyler? Yana çarasındaki soğuculuk ki geliyapsılar mı? Ha, elbette geliyapmış. Siz o şekunu, kızı ve onasını yomonlaganingizga orqaga qaytib ketgandik. Lekin o'rtadagi turgan ayol noto'g'ri gap eshitibsizlar. Bir borib ko'ringlar deb bizni qayta jo'natdi. Bitta mahalladagi qo'shni ekansizlar. Uyalmaysizmi qo'shnining qizini yomonlashga? Men yomonlaganim yo'q. Mayli, ishonmasanglar, kiringlar, o'zingizlar surishtiringlar. Haqiqatni tegi o'zingizlar yetinglar unda. Ha, ko'rinishingizdan tagli taxli odamlarga o'xshaysizlar. Onasi kasalband, otasi qorol bo'lib ishlaydi. Zo'rg'a bitta qizini uzatgan. Bu qizni tikuvchilikdan topgan puli ro'zg'ordan ortmaydi. Bizga boy kambag'allik ahamiyat yo'q. Yaxshi qiz bo'lsa bo'ldi. Bizni yana yo'lda urmoqchi bo'lyapsiz-a? Amirjonov, yuring, vaqt o'tkazmaylik. Onaginam, kim yana dumingizni bosib oldi? Jahlingiz chiqyapti. Gapirma. Hanovi charosi qiziga yana sovchilar keldi. Kechagina bittasini kiritmay qaytarib yuborgandim. Bugun yana qaytib kelishibdi. Cha shular qatqa yopishib olishdi. Sizga nima? Barno erga tegsa tegormaydimi? Sani miyang joydami? Ha? Ha, sinfdosh bo'lsang, ertaga o'tirmishga chiqib ketsa, sen bu yerda qolib ketsang, gap so'zga qolib ketasan-ku? Tengdosh bo'lib turib, mana buni qizi qolib ketdi deb gapirishadi odamlar. Men seni shaningni o'ylab shunday qilyapman. O'zi sinfdoshlar bilan yig'ilishganda ham bir ikkitasi jig'imga tegishuvdi. Lobar, sovchilar seni eshigingdan o'tib, Barnonikiga kirib ketishayotganmishmi deb. Ana, ko'rdingmi? O'zi maqtanmasa qayerdan biladi dugonalaring? O'zi bu qiz juda pismiqdi. Shoshmay tursin hali. Baxt ochilmay, bir o'tirib qolsin, keyin ko'ramiz. Oyi, sovchilar faqat mendan aynib ketishayotgani yo'q. Siz ham bunda qo'ni qo'shnilar bilan kirdi chiqdi qiling. Ulbul shirinliklar pishirganda, tansiq taomlar qilganda ikkita uchta qo'shniga tarqating. Axir yegan og'iz uyalar degan gaplar bor. Ana undan keyin sovchilar kelib surishtirganda, o'sha qo'shnilar yuzingizni qilib yomonlashmaydi. Ha, qizimni gapida jon bor. Bir kattani bir kichikni gapiga quloq sol deyishgan. Charasxon, sizga qulchilikka keldik. O'rtadagi odam qizingizni rosa maqtagani uchun shu yerga kelib o'tiribmiz. Rahmat. Boringlarga shukr. Qadamingizga hasanat. Shu kelibsizlar endi. Sizlarga nima desam ekan? Meni sal topim yo'roq. Shu belimda grisham bor. Anchadan bir bezovta qiladi. Qizim esa sizni davolatmasdan turib, turmushga chiqmayman deb turibdi. Endi xalqda bir gap bor-ku. Qizini joyi chiqsa tekin ber degan. Jiyanim o'qimishli, aqlli, odobli firmada ishlaydi. Qizingizni bizga bering, aylanay. O'g'lim qizingizni orqa varadan ko'rib qolibdi. Bir ko'rishda yoqtirib qolibdi qizingizni. Endi shu qizdan boshqasi kerak emas deb turib oldi. Shunga kelaverdik. To'g'risini aytsam, biz hali unchalik qiz uzatishga tayyor emasmiz. Meni shu bel og'rig'im juda ham ko'p azob beryapti. Dadamiz ham oddiy ishchilar. Qizim o'zi ham tikuvchilik ham pazandalik qilib pul topadi. Bundoq olib qaraganda sizlarni tengingiz emasmiz. Siz xavotir olmang. Agarda taqdir bo'lsa, sizni umuman qiynamaymiz. Bizga qizingizni bersangiz bo'ldi. Endi niyat qilib yig'ib qo'ygan narsalarim bor. Baribir sizlarga yoqmaydi-da bu narsalar.
Yaxshi, boshqa xonadonga bora qolinglar. O'g'lim aytgani men uchun qonun. Bittagina farzandim. Doim aytganini qilib kelganmiz. Endi, xo'p desiz ham, yo'q desiz ham, qizingizni bizga berasiz. Qizingiz biznikida malikada yuradi. O'zi qizingizni bir ko'rsating, opa. Ajiyanim, aytganchalik bormi-ken, ha? Haya aytgancha, hozir qizimni chaqiraman. Barnoxon! Oy Barnoxon! Qizim, choy olib keling. Hozir kelib qoladi. Uzr sal shu, tursam belim og'riydi, to'shakka tura olmayman. Behajonda. O'g'limi dedi, chakkimas. Qizingiz menga yoqdi. Ikkala yosh uchrashuvga chiqib ko'rsin. Agar bir-biriga ma'qul kelsa, bu yoqqa to'yda aylanib. Ah, alisa. Bizni ham yaxshilab surishtiringlar. Qolganini ikki yosh fikriga qarab gaplashib olamiz. Ha, onasi biron bir restoranga shepor bo'lib ishga kirmoqchimisan deyman. Taomlar haqida o'qiyapsan. Zora endi vaqting bo'lmasdan birovlarni g'ibat qilishni ham to'xtatarding. Ikkisa turmay, mo'jallagan ishlarim bor. O'shanga dunyoni tansiq taomlarini o'rganyapman. O'zi o'zbek milliy taomlarini qotirarding. Endi dunyo taomlarini ham o'rmalatib olar ekansan-da, ha? Ishqilib oxiri bahayr bo'lsin. O'sha porlarizamchi menga o'xshab, o'qib, izlanib, keyin shef por bo'lishgan. O'zidan o'zi hech kim por bo'lib qolmaydi. Mayli, mayli. Xotin o'qi. Zora bundan keyin mazali taom yesak. Shu sani shirin taomlaringga qo'shib, o'zimni barmoqlarim yeb olmasam bo'ldi-da. Boring, aralashmang. Qachon qarasiz simdan kulasiz. Mani ishlarimga aralashmang. Hali katta oshpaz bo'lib ketsam, menga tog'ara-tog'ara buyurtmalar tushadi. Ha, tushsin, tushsin. Ye, o'rgildim sendagi chala oshpazdan. Menga qara. Ovqat qilmayotganmiding? Kundi-kundi kelyapti oshxonadan. Ah, voy sho'ran. Qozon tagini pasaytirib, esimdan chiqib ketibdi. Voy. O'zim ham o'yladim, o'zi nima kuyyapti deb. Yana oshpaz bo'lamiz. Qizim, nima harakat, nima pishiribsan? Oshga harakat qilma, oyi. Voy, o'zim jonim qizim. Biram qo'llaring shirinki, u ishlarni biram boplaysanki, bu tomondan juda ham ko'nglim to'q. Ona qizim, haligi yigit bilan ko'rishding. Senga ma'qul keldimi? Ertalab so'rasam ham, bilmasam deb qo'ya qolding. Asovchilar kelsa, nima deb javob beramiz? Bilmasam, oyi. Dadam nima desalar shu. Men ketsa, siz davolanib bo'lganingizdan keyin turmushga chiqardim. Qizim, qiz bolaga ham bir ikkita yaxshi joylardan chiqib qoladi. O'sha paytda mahkam ishlab qolish kerak. Keyin esa xudo biladi. Men hozir juda ham yaxshiman. Men ketsa, tezroq sani turmushga berib, keyin davolansam deyman. Dadangga ham qizingdan so'ra. Yigit, qizingga yoqqan bo'lsa, kuyov tomonini bir borib surishtirib kelay deyaptilar. To'g'risini aytsam, Farhodaga menga juda ham yoqdilar. Gapi ham, muomalasi ham juda ham yaxshi. Eng asosiysi orzu qilganimdek o'qimishlik ekanlar. Yaxshi joyda ishlar ekanlar, xolasiz sizni ham o'qitaman dedilar. Ko'zlaring yonib turganidan shu yigit yoqdi deb o'ylagandim o'zim ham. Ilohim baxtingni bersin qizginam. Mayli, ishlaringni qila qol. Oyijonim ham meni baxtimni o'ylab, kasallari esdan chiqibdi. Yuzlariga ham qizillik yuguribdi. Xudo xohlasa operatsiya qildirsak, ukalarimni to'yigacha otdek bo'lib ketadilar. Xo'p, mayli, Charasxon. Telefonlashib, tez kunda Fotixob kelamiz.
Xo'p, Charozxon? Xo'p, bo'ladi. Rahmat, ilohim. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yaxshi boringlar, opajonlar. Mayli, yaxshi qoling. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, ona qizim. Xo'p. Salomat bo'linglar. Shirin qiz ekan-a bu ham. Ha, onasiga umuman o'xshamas ekan. Onasi bizni chalg'itib qo'shnisini yomonlagan ayolda. Ay, keling. Bizdan nima ketdi? Biz kelin qilmoqchi bo'lgan qizni dugonasi bo'lsa kerak-da. Bir so'rab surishtiringlar. Endi nima qildik? Fotoga qilay deb turibmiz-ku. Ha, mayli, surishtirib ko'raylik-chi. Yaxshi qiz. Siz Barnoxonning dugonasi emasmisiz? Ha, Barnomani eng yaqin dugonam. Sizlar unga sovchi bo'lib keldinglarmi? Xudo xolasa nasib qilsa, dugonangizni kelin qilib olib ketamiz. Voy, rostdanmi? Dugonam oxiri niyatiga yetibdi-da. Bahodir aka bilan baxtli bo'lsin. Tushunmadim. Kim u Bahodir akasi? Dugonam 2 yildan beri gaplashib yuradigan yigiti. Siz ularning onasi emasmisiz? Yo'q. Bizning yigitni oti Farhodjon. Voy, tilim qursin. Uzr, xolajonlar. Men ularni sevgisiga erishibdi-da deb xursand bo'lib ketdim mana. Dugonamning dadasi yigit ularga o'xshab kambag'al bo'lgani uchun qizim to'kin sochin oilada yashasin deb bermayotgan edi. Barno bechara 1-2 marotaba yigiti bilan qochib ketdi. Lekin dadasi uni topib qaytarib olib keldi. Men yaqin dugonasi bo'lganim uchun ketgandi bechara. Sevgisini yuragiga ko'mibdi-da sho'rlik. Hali bu yumshoq sipirga o'xshagan dugonangizning yigiti bording. Balki ular ajralib ketishgandir, xolajon. Dugonam juda ham yaxshi qiz. Fazanda, chevar, chaqqon. Sizlar adashmagansiz bu qizni tanlab. Ilohim baxtli bo'lishsin. Yuring, hozirroq borib, yuziga bor gapni aytib qo'ying. Janjal kerakmi sizga? Yas kutib o'tiraversin. Fotiha yuvarmaymiz. Biz ham alamimizdan chiqamiz. Yuring, jiyanimga boshqa qiz topamiz. Oyjon? Ha? Siz uddalamagan ishni men oxiriga yetkazdim. Nimani aytyapsan? Namuncha xursandsan? Tinchlikmi? Ana u kuni Barnoni uyiga kelgan sovchilar bor edi-yu. O'shalar Fotiha to'y qilishmoqchi ekan. Hozir meni gaplarimni eshitib, ayni ishni qo'yishdi. Voy xudoyimey, nima deding ularga? Bu sir, aytmayman. Ayta qol, asalim. Men ko'cha supurayotgandim. Charasapan uyidan sovchilar chiqib kelishdi. Keyin men shohida yuraman desam, san parkda yurgan ekansan. Balosan qizim, balo. Doimo shunaqa pishiq bo'lsang, oshig'ing olchi bo'ladi. Alo, Farhodjon, o'g'lim, yaxshimisan? Ishlaringiz qalay, oyi? Fotiha qilishga ko'nishdimi? Ko'nishmay qolsin. Bu tanlagan qizingizning sevgilisi bor ekan-u. Hatto u bilan 1-2 marta qochib ketibdi. Otasi urib-urib qaytarib olib kelibdi. Bo'lishi mumkin emas. Unaqa qizga o'xshamaydi-ku. Unaqa qizlar quv bo'lishadi. Sevgan yigitini birini zapasda, birini qafasda tutib o'tirishadi. Aniqmi oyi? Mana ishonmasang, ammangdan so'ra. Kinim to'g'ri aytyaptilar. Yana shu gaplarni eshitib, yoqilishlab qolamiz. Qo'y. Hayotingni bunaqa yolg'onlar bilan boshlama, jiyan. Agar ko'nglingga yoqqan bir qiz bo'lsa, ayt. Biz yana sovchilikka boramiz. Meni ko'nglimda boshqasi yo'q. Mayli. O'zingizlar qidiraveringlar. Bechara bolamni ko'nglini sindirishdi. Ular shunaqa qilgani uchun
bizden bir iş kılamız. Ne iş ki ne ya? Kettik arkaya. Kayakta. Bar topanan kılamız mı? Bar gendi korasın. Şunu da kızım mahalleden soruşturup alalımız diye doğru kırıp aramız. Yürüyün. Oluya gelmiş nasıl hiç düşünmedin? Vay, adam yem şaşırıp koydu ile ya. Oturayım, hiç nasıl hareket kılmayın. İki ağız kapraşalımız, kitamız. O'shanda men sizlarni ogohlantirgandim. Gapimga ishonmadinglar. Yana nimadir so'rab kelgan bo'lsanglar, gapirgan gapim yo'q. Ha, bari bir ishonmasangiz, nima qildim gapirib? Biz ularni surishtirib kelganimiz yo'q. Balki biz qizingizga sovchi bo'lib keldik. Nima? Hazillashyapsizmi? Nega qatilishaman? Qizingizni ham ko'rdik. Hatto anu betsiz barnodani ham chiroyli, shirin ekan qizingiz. Gap şu, agar rozi bo'lsangiz, o'g'lim qizingiz bilan uchrashadi. Keyin bizni bemalol surishtirib kelinglar. Ma'qul kelsak, Fotihani kelasi hafta qo'shningizda emas, sizningizda qilamiz. Onamlar kasallar, nevaralar to'ylarini ko'rib qolsin deyapmiz. Nima deysiz shunga? Ha, mayli. Bo'lmasam dadasi kelsinlar, maslahatlashaylik. Haligi yoshlar ham bir-birini ko'rishsin. Qani, nima deysa shuda? Mayli, niyatlarimiz o'shasin. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Yulduzlar bir-birlariga tushib, iloy baxtligini ko'raylik. Alloh akbar. Voy, o'tirsanglar bo'lardi. Qizim? Qizim, Lobar. Hoy, jon. Voy, qizim. Bilasanmi, ozginagina aqling ishlatganding, baxting ochilay, ochilay deb turibdi. Mana bir chimchilab qo'ychi. Tushunmaganmi? Voy, oyijon. O'ngiz, oyijon, o'ngiz. Tovba qildim. Bir kunda taqdirim shunaqa o'zgarib ketadi deb o'ylamagandim. Gapirma. Voy, siznikiga sovchilikka keldik desa, voy, qotib qoldim-da. Men yana qo'shnimizni surishtirib ketdimmi deb o'ylabman. Endi buni Qaysar otangga sekin tushuntirishimiz kerak. Menga qara. Dadangga bu sovchilar avval qo'shnimizga kelganini, keyin ulardan aynib bizniki kelganini aytib o'tirmagin yana. Xo'p, oyijon. Jinni bo'pmanmi? Ish qilib, yigit menga yoqarmikan? Ertaga uchrashuvga chiqasan. Agar yigit yoqadigan bo'lsa, to'y bo'ladi. Yoqmasa, javobini berib olasan. Bo'ldi. Muhimi, sinfdoshimni to'y to'xtadi. Mendan oldin bo'lishiga yo'l qo'ymaymiz, oyijon. Ha Şefpovur, bugün telefonunuzu tutmayamsınız. Dünya tamamlarının organı buldunuz mu diyeyim ben? Köp kese durmayın. Yaxşı geldiniz. Oturayım sizde, gapım var. Şu, gapım var desen şu yüreğim arkaya tartı var. De yani ben bu peykimden. Yani katara apır kere yemedim, yani öyle kalamam ben. Teşliğe mi? Bu gaplarını koyun. Başka bir zarur gap var. Kızımızga yaxşı joydan sovuç geldi. Opam bilan borib surishtirib keldim. Yigit o'qimishli, ziyonli oiladan ekan. Shunga kelasi hafta oxirlariga fotiha qilamiz deyapti. Qari, kasal, buvlari borligi uchun to'yni tezlashtirishyapti. Shunga nima deysiz? O'zi kimdan raklabdi? Sen bilmadingmi? Ha, endi kimdir aytgandir-da. Ha, bilasiz-ku, sovchilar o'rtada turgan odam aytishmaydi. Qizing nima deyapti? Ha, endi bir martagina ko'rishdi. Qizimizga ma'qul kelgan shekilli. Endi sen menga qara. Bir martada nimani biladi? Shoshib pishib surishtirmasdan, gaplashmasdan. Ha, bu fotiha qilish qochmas. Yana bir ikki marta ko'rishsin. Bungacha yigitning mahalla oqsoqoldan borib surishtirib kelaman o'zim. Ha, men ham, siz ham surishtirib boraversak, yigit tomon xafa bo'lmaydimi? Nima qildi? Axir biz qiz berayotgan bo'lsak. Bu qanday oila ekan? Yigit qanaqa deb surishtirishga haqqim bor-ku. Mayli. Kelasi hafta Fotiha olib kelmoqchimi? Bo'lmasa menga manzilini ber. Men bugun ham borib surishtirib kelaman. Xo'p.
Mana mana shu yerda manzilini olib qolgandim. Mana. Mana shunga borasiz. Mayli. Agarda yaxshi oila bo'lsa, to'y bo'lsin. Ilohim aytganingiz kelsin. Endi men bora qolay. Bora qolay. Yaxshi borib keling. Ha. Aytgandek, men qo'shningizni ko'rdim. Kelasi hafta ularnikida ham Fotiha to'y ekan. Ikkala sinfdoshini Fotihasi bir kunda bo'ladi shakilli. Aytgan kuyov tomonidan yaxshi gap eshitib kerakdi. To'y bo'lsin. Ha, kirib tabriklab qo'ygin qo'shningizni. Albatta tabriklab chiqaman dadajonisi. Axir bu kunni necha yildan beri kutishadi-yu. Qiziq. Fotiha to'yi yakshanba kuni ularnikiga kelmasdan bizni uyimizga kelganini eshitsa qanaqa ahvolga tusharkina? Kiyov haqida so'rashsa, aniq aytishim kerak emas. Bir tomoshani ko'rar ekanmanda Charasxon. Qo'shni-yu, ha, kelavering Qo'shijon. Hovlidaman, kelavering. Voy, xormang, xormang, to'ylar muborak bo'lsin. Voy, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Tamammisiz o'zingiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Ha, bu dadamiz aytmasalar bexabar qolib ketar ekanmiz. Fotiha to'yi boshlab qo'yibsizlar-yu. Voy, nega bexabar qolasiz, Qo'shijon? O'zim alohida chiqib taklif qilib kelmoqchi edim sizni. Ayo'g'i. O'zi menamchi, sizni Fotiha to'yiga aytgani chiqqandim. Voy, qachonga? Aynan sizni qizingiz Fotihasi bo'layotgan kunda. Voy, buni qaraga. Ikkisi 11 yil bitta sinfda o'qishibdi. Endi bir kunda bo'lsa-ya Fotiha to'ylari. Qanday yaxshi-ya. Voy, ilohim baxtli bo'lsin. Ishqilib tanish oiladanmi? Ha, kelishganda ko'rarsiz, Charasoy. Surpriz bo'la qolsin. Ha, mayli unda. Qizlarimizni Fotiha to'yini o'tkazib olgandan keyin bafirja gaplasharmiz. Ha, sarpa surug'larni ham tayyorlab qo'ygandirsiz-a? Ha, endi qo'ldan kelgancha qilyapmiz. Qolganini keyroq bo'lsa ham qilarmiz. Ha, yaxshi. Voy. Va alaykum assalom, voy qizim. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Tabriklaymiz. To'ying bo'tgan ekan. Ha, bu dugonangni ham sendan qolmasin deb berib. Voy, zo'r bo'pti-ku. Ularim baxtli bo'lsin. Hozir o'zi qayerda? Voy, yigitchi, har kuni telefon qilib seni sog'indim, kel deb qo'ymaydi. Bugun ham uchrashuvga ketgan dugoning. Qizimga kelayotgan sovchilarni seni uyingga o'tib ketishlarini ko'rib, ichlarim ezilardi. Ana endi yakshanba kuni sen ham qon yig'laysan. Yigit taraf nega telefon qilishmayapti ekan? Kelasi hafta deyishdi-yu. Yoki aynib qolishdimikan? O'zim telefon qilsammikan? Mayli, podadan oldin chang chiqarmay jim turaychi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Gapirsang-chi. Oyi, butun mahallaga sharmanda bo'ldim. Nega sharmanda bo'lasan, qanaqa qilib? Farhod akaning oilalari biznikiga sovchiligi kelgan. Qo'shnimiz Sharifa opaning qizlari Barnoga ketdi. Hozir Barno bilan Farhod akaning Fotihasi bo'layotgan ekan. Qanaqa qilib axir? Qaysi aybimiz uchun axir dadang bu gaplarni qanday qilib ko'taradilar? Oyi, bo'ldi o'zingizga men. Oyi, chin taqdirmas ekan. Keyin ajrashib qaytib kelgandan ko'ra hozir bo'lmagani yaxshi. Oyi, bo'ldi o'zingizga men.
sen ham siqilmagin. Bir falokating arigandir balkim. Aytishadi-ku, nima bo'lsa yaxshilikka deb. Alloh ilohim senga bundan 100 barobar ortig'ini bersin. Jonginam, nima? Fotihang bo'lib, meni esingdan chiqarib qo'ydingmi? Anvar aka, o'zingiz qayerlargadir yo'q bo'lib qolasiz-da, birdaniga paydo bo'lib qolasiz. Nima qilishim kerak edi? Sizni umrbod kutib o'tira olmayman-ku. Menga qara. Seni sog'indim. Keyin uchrashamiz hozir. Men unashtirilganman. Endi uchrasha olmayman. Nima deding? Nima? O'rtamizdagi sevgini unutdingmi? Yo'q, kuyov bolaga muhabbatimiz tarixini so'zlab beraymi? Iltimos, Anvar aka. Mani baxtimga chang solmang, o'rtamizda nima bo'lsa bo'lib o'tdi. Keling, yaxshilikcha xayrlashamiz. Bekorlarni aytibsan. Hozir menga 500 ming olib kelasan. Birga ko'rishib o'tiramiz. Keyin mayli, senga javob beraman. Lekin men shuncha pulni qayerdan olaman? To'y qilayotgan xonadonda arzimagan 500 ming topilmaydimi? Astoydil qidirsang topasan. Bo'l, senga yarim soat vaqt beraman. Har doimgi joydan o'zim olib ketaman. Tushundinga? Endi nima qilaman? Rostdan Farhod akamni topib, hammasini gapirib bersa-chi? Undan hamma narsani kutish mumkin. Axir o'rtamizda ancha-muncha ishlar bo'lib o'tgan. Bugunamga qilgan tuhmatim uchun o'zim javob beradigan bo'lmay ish qilib. Ey Xudoyim, unga pul borishim shart. Voy, dugonajon, bilasanmi, shunaqa baxtliman. Voy, Fotihada kelgan narsalarni ko'rsang, og'zing lang ochilib qoladi. Voy, shunday o'ziga to'q oylik uzatyapman. Ey, shu gaplashayotganda ikkinchi liniyaga tushgan odamlar juda befarosat bo'ladi-da. Ey, ko'tarmaguningcha telefon qilishaveradi, tovba. Shoshmay tur, dugonajon, kimdir telefon qilyapti. Shunda gaplashib oling, yana qaytib gaplashamiz, xo'pmi? Hozir. Alo? Kim bu? Namuncha boydan beri telefon qilmasangiz? Sudlik bilan 16-sonli shahar shifoxonasiga yetib keling, qizingiz avtohalokatga uchragan, ahvoli juda og'ir. Nima? Nima? Voy! Jon qizim, ozroq yeb olgin. Hech narsa yegim kelmayapti. Oy, endi hayotim nima bo'ladi? Oyog'i ishlamaydigan kelin kerak emas deb kuyov taraf Fotihani buzdi. Endi meni kimga keragim bor? Seni shu kuyga solgan Anvar o'lib ketdi, juvor demak. Unaqa demay, oyi. Hammasiga o'zim aybdorman. Birovni baxti evaziga o'zimni baxtimni qurmoqchi bo'ldim. Gunohimga yarasha jazo oldim. Unday dema bolam. Seni yuragingga hasad o'tini sochganim menman. O'shalarni qizlarini g'iybat qilib, kelgan sovchilarga yomonlab, barnoni bo'lay deb turgan Fotihasini buzib, katta gunoh qilgan aslida menman, qizim. Allohimni qahrga uchradim. Ey yomoni, men qilgan gunohni javobini sen beryapsan, qizim. Bo'lar ish bo'ldi, oyi. Dadam yaxshimilar? Qachon shifoxonadan chiqadilar? Dadang, seni boshingga tushganini ko'tara olmadilar. Doktorlar, meni infarktni boshidan o'tkazdi, deyishyapti. Xudo xohlasa, ertaga shifoxonadan olib chiqaman. Bo'ldi, oyi, yig'lamang. Yig'laganingiz bilan oyog'im ishlab ketmaydi-ku. Foydasi yo'q. Endi bir umr sizlarga yostiq bo'lib o'tirsam kerak. Seni baxtli qilaman deb, aksincha baxtsiz qilib qo'ygan onangni kechir, qizim. Mani kechir. Kenaya, hozir qizning onasi bizani oldiga solib qo'ysa kerak. Yuring, boshqa qiz topaylik.
Kız zaten kırgın kepti mi? Şu kızga yüreğim bizi etiyordu de. Ana yalancı koşunlardır şu kızdan aynı oturum ben de. Assalamu aleyküm. Uyuyun. Yaşı mısınız? Oturma kızım. Yaşı mısınız? Kızı mısınız? Aha rahmet. Aylanı yine aylanıp kep kaldık. Ana bu yalancı koşunlarız. Kızınızı yaşı korup koyun yigiti var. Hatta ki o bilen bir iki metre kaçıp gitken de işkendi. Şungela işanı oturduğunuz hadi. Bizi keçireyim. Ha. Hop, kızım iyi gitti barakken, şimdi ne geldiler? Koşunuz, ben onu aldım, oğlum. Benden kapı bu mu, seni oylanamayım ben. Dip uzunluğu etkendi barakken iken, ben onu vicdanı kıynelip, bu gapı yalgalıgını, uzun tokup çıkarken ayıp verip de oğlum. Opa, suç bilen elçiki oğlum yok deyişken. Kapı bu mu, gelin bir gaplaş valilik. Uzur keçirasla yok. Min kungenim bilen kızım kummiydi. Çünkü bir çara kızımı kungle uşandı çil çil singen idi. Vay hayatta nimeler bu miydi? Bir gaplaşıp kuruyun kızız bilen. Hatta suçların orası da yokalaşıp, uğraşıp gitkelerim. Orası da tuyboluk gitkeler var o aileney. Kızınızdan bir sorayım. Ne umut kaytar mıyım bizine? Mayli. Sılan yana o rakımı hazırını uzun sorup çıkamam. Ha. Tövbe kıldım. Çok zaman buldu da. Avalları otonamız şunge teyzeğindisi indemi tepki durumuz. Hazır ise kızımdan sorup çıkaymış. Sağ ol. Kızım. Hala ki biz ki Fatıha toy kılamız deyip aldıp gitken soçlar yine kayıtıp gelişipti. Uzur biz koşunuzu tuhmatları geldenip kaldık deyip kayıtıp gelişipti. Çünkü ne madiysen kızım? Yok deyip cevap veriyor ayı. Başka nene gepe giyişanıp kaldıken payetik yap kaldıken payet kayıtıp getirdiğin yiğit menge gereği yok. Kuda haklısı hala baktım aldındı. Kuda onu uzun beni ondan sıradı. Geplerin doğru. Benim kod düşünen kadıysan da böyle geldim. Ne madir pişir yapsa ama kızım hadi gel yaptı. Ha, duganım la var. Şifahanadan çıkayın eken uşanda korup geliydi geldim. Doğru kılasan kızım. Keçirimli insanı Allah'a ham suyada deyişedi. Aycan, tükücülük, pazandaçılık kılıp yığa koyan pullarım anca yine bop kaldı. Onun üstüge adamım koştular. Yaxşı bir melekeli şifakar bilen gepleşip koydum. Birinci geldi, siz ne operasyon kıldıramaz? Ben her doyum beni doyumda soğulan bu bir grup yürüyüşüzün yatkı gelme Aycan. Yok demeyin iltimaz. O zaman mihriban kızım. Seni bergen hudayım yemin şükür. Her daim birinci yorunda ayısını öyleydim ana kızım. Vay. Kızım, etkince anı bir tane savcıyla isme çıkıp koptuk. Varıp cevabını ver var. Hop. Ha. Sen işlerle yine kılabilirsin. Ha. Ha. Yakışı mısın? Allah var anca yakışı bulup kaldıyım. Rahmat Berno. Senge telefon kılamandıp durgandım. Afta halaketki uçurup, kesel hana deyotganımda, üç gün aldımda oturupsan. Hamşira kız, hudodan senge umur tilab, yığılıp oturgan, dügonang bor ekan deb sen aytdi. Senge şunca yomonlik kılışımge karamazdan, ma uçun, dua kıpsan orta ocağın. Rahmat senge, mani keçir. Barno, hiçem keçirim soruyordu, geniş kınaydın. Qaytan göşü betayından beni kutkardın. Senin neyken kapılmaz mısın? Sen hem sıkılıp, yığılıp yatırma. Hala hamas yakışı bulup gidiyordu. Biz yoksa kıyınır, yamanıza yemezsin. Dedenin pülü bol. Hala oyalarını çetelde de olattırabı. Ben internette bir neşte çeteldeki şifahanalarını korup koydum. Rostan mı? Elbette. Hazır oğlumdan başka hemen ersen ilacı bu. Ruhu mu hayatsan? Şöyle kullanıp yaşayın. Vay dükkana can, buram akıllıysan ki, sen de git dükkana bari giden kursan mı? Ey Hudayım, ben ne etken edik. Kızım Nagram bozayan, tarik kagene ki özünge şükür. Ben aciz bendeyini özün geçirgim. Kızım ne derdige özün şifasını ver Hudayım.